Assalomu alaykum, assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar, qadrdonlar. Qo'y ishqibozlar, chorva ishqibozlari. Mana bunday ikki dona toza qo'chqor ishqibozlar, obunachilar. Bugun mana Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'ida arzonchi, оптом chi Islomjon akamizni qo'ralariga yetib keldik. Kelin Qodirxon. Assalomu alaykum. Islomjon aka, yaxshimisiz? Ha, bugun sizni kanalingizga shu ikki partiya ham, uch partiya yaxshi qo'ylarimiz bor. Videoni oxirigacha ko'rib, laykni bosib, gumbilab turishaveradi. Qo'ylarni faqat sifatli Arashandan chiqadi. Arashandan chiqadi. Arashandan chiqadi. Videoni oxirigacha ko'rib, qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Qo'ylar ko'rsating. Like bosib, qo'llab-quvvatlab turaverasizlar, obunachilar mana. Qodirxon, bu ikkalasi. Qo'yni qarang uzunligini. Mashalloh. Quloq qarang. Obunachilar, Qulog'i 20. Mon qarang, uzunligini ham qarang, iliklari ham baquvvat ekan. Qulog'i 20. Qulog'i 20. Sorti bor, toza Arashan. Simjun. Obunachilar, Yuzda qarang, oq yuzda. Yuzlari ham go'zalidan ekan. Obunachilar, tozasi ekan. Islomjon aka, bu qayerdan yetib keldi? Qodirxon, Qashqadaryoni qo'ylari bular. Qashqadaryoni qo'ylari. Qashqadaryoni qo'ylari. Kelganiga 2 kun bo'ldi, ozgina charchog'i bor. Ozgina Shunga charchog'i bor. kallasini yegan endi olib turibdi. O'zi o'ynab turgan qo'zoq. O'ynab turgan. Kasal kusal emas, endi turishiga xomush turibdi, chunki charchog'i bor. Lekin qo'ylar holati zo'r, ideal holatda. Qodirxon. Gap yo'q. Xo'p, Islomjon aka, bularni yeb ichishiga garantiyasi qancha garantiya Uyga berasiz? borgandan keyin bir hafta sinab olishaveradi. Bir hafta o'ylanmay sinab olishaveradi. O'ylanmasan, qo'ylarni qarang. Qarang, ikkosi bir xil, bir jup. Bir-biridan go'zal ikkosi ham. Mana obunachilar, tavsiya etamiz, shu qo'yni olib boqing, zot oling, maza qilib boqing. Qo'ylari ham 70, Qodirxon, 70 плюс минус. Bo'ylari 70 плюс минус. Qo'ylari 70 плюс минус. Oyoq qo'l uzun, quloqlari butun, toza narsalar. Gap yo'q. Xo'p, bularni dastlabkasi qayergacha, Islomxon aka? Dastlabkasi O'zbekiston bo'ylab, Qodirxon, narxi ham yengil bo'ladi, keyin bor, dollarda emas. Dollarda emas. O'zbekistonda turib so'mda qilib berasiz. So'mda qilib beramiz. Chiroyli. Gap yo'q. Xo'p, bularni ma'lumotini berdingiz. Ma'lumot, boshqa ma'lumot qolmadi. Narxini Qodirxon bo'ladigan qilib gapiramiz. Narxini bo'ladigan qilib gapirasiz. Ikkalasini bir joyga olganga 3,5 million so'mdan beraman, Qodirxon. 3,5 million so'mdan kami bormi, yo'qmi? Bo'ladigan 3,5 million so'mdan. Bo'ladigan Barakasiga ozginadan o'tib beramiz. Ozginada xayrini qilib berasiz. Xayrini qilib beramiz. Gap yo'q. Obunachilar, shoshilamiz, tavsiya etamiz. Ikkinchi partiyaga ham o'tishadi. Ikkinchi partiyani ham ko'rasizlar, akalar, bundan ham zo'rlari bor. Bundan kattaroqlari chiqadi. Bundan kattaroqlari bor. Shoshilamiz, ikkinchi partiyamizga ketdik. Qodirxon, hamma trenddagi gapni gapirib, hozirda ko'rsatgan manzarani hech kim ko'rsata olmaydi. Hozir sizga ko'rsatgan qo'yimni hech kim ko'rsata olmaydi. Qo'ylar ko'rsating. Ikkinchi partiyamizga. Mana obunachilar, ikkinchi partiyamizga ikki dona qo'chqorim bular. Qo'chqor ikkalasi ham. Ikkosi ham qo'chqor. Toza liniyaligidan ekanda. Toza Arashan ikkalasi ham. Quloq boshlarini qarang, shalpon quloq. Bunisi ozgina qulog'i saralgiroq ekan, buni shalpon quloq o'ta chiroyli ekan. Birinchi partiyaga qaraganda yoshicha ulug'roq Qodirxon, bittasi Yoshi kattaroq. Bunisi 8-7 8 oy atrofida. Bu Bunisi. narigisi o'sha 5-4 oy atrofida. Bunisi mana 7-8 oylik, mana bunisi. Bunisini yoshi sal yoshroq ekan bunikiga qaraganda. Obunachilar, ikkosi ham o'ta zo'r narsa ekan. Liklari baquvvat. Olib boqing, tavsiya beramiz. O'ta zo'rlardan ekan. Sovuq qo'shsangiz ham bo'laveradi. Mana yeb ichishlari. Xo'p, Islomxon aka, bularni yoshoyliklarini aytdingiz. Yeb ichishiga qancha garantiya berasiz? Bir haftaga ayta, Qodirxon, uylarga borgandan keyin bir haftaga garantiyasi. Bir hafta sinab olishaveradi. Bir hafta sinab olishaveradi. Bir Yeb hafta ichishni xotirjam kamchiligi o'zi ko'rib turibsiz, realniy yeb ichishini. Yeb ichishlardan Ovqat kamchiligi ham o'ta yo'q. xo'roq. Yem yemagan bular dalani qo'ya Qodirxon. Xo'p, bularni hammasi narxida. Narxi ham yengil. Hammasi narxida. Narxini Yeyiladigan Qodirxon aka qismiga. 4 million, 3 million 800 yo'q. 3 million 700 ming so'mdan bo'ladiganini bir joyga dastlabki qilib beramiz. 3 million 700 ming so'mdan baraka qilganda kami ham bor. Kami ham bor. Aloqaga chiqsa, Ozginada xayrini qilib beramiz endi. Xayri Unaqa qilib osh beriladi. beramiz, lekin yengil qo'yildi narxi. Yengil qo'yildi, Yengilroq yengil kelgan. sotiladi obunachilar. Telefon Hop, qo'shaveradi. shoshilamiz, tavsiya etamiz, qo'chqorlarni olib, maza qilib boqing. Toshkentlik hojakalar. Maza qilib boqib havasga. Quloq ham qarang. O'ta go'zal narsa ekan. Xo'p, bugunga shular. Bizni kanalimizni kuzatib, oxirigacha kuzatgan bo'lsalaring, bitta arzimas laykni bosib, Obuna bo'lib, otangga rahmat deb tursalaring, xudo xohlasa qo'ylarni bundan ham tozalari chiqadi, xudo xohlasa, zo'rlardan chiqadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, bizni kuzatishda davom etinglar. Hammalaringga bugungi kun fayzli, barakatli bo'lsin deb videomizni yakunlaymiz.